Ya hormanglar. Mana xullas men Zelentarang Spark meniki. Chorrahaga yashil chiroqda kiryapman. Probka bo'lgani sababli peshixod ustida to'xtashga majbur bo'ldim. Xo'p, sariq yondi, qizil yondi. Men chorrahani bo'shatish maqsadida qizilda chiqib ketyapman. Bu yerda men narushение qilganmanmi yo'qmi? Kim tushunadi? Mana shuni menga tushuntirib beringlar. Ushbu mazmundagi video murojaatlar bizga ko'plab kelishmoqda va bu jarimalar o'rinlimi? Hozir sizlar bilan birga ko'rib chiqamiz. Amaldagi yo'l harakat qoidalarining 97-bandida ko'rsatilgan agar transport vositalari svetoforning yashil ishorasi chorrahaga kirganlarida va qizil ishora yonib qolganda chorrahani tark etishlariga ruxsat etiladi, ammo to'xtash chiziqdan o'tib qatnov qismiga kirishga ulgurmagan haydovchilar qatnov qismiga kirishlari taqiqlanadi. Hozir ko'plab chorrahalarda ko'rishingiz mumkin, qatnov qismini bildiruvchi sariq chiziqlar chizilmoqda. Agar siz mabodo sariq chiziq chizilmagan chorrahaga kelib qolganingizda bu chiziqni xayoliy tarzda chizib olishingiz va qatnov qismiga kirishingiz taqiqlanadi. Ushbu ma'lumotlardan kelib chiqadiki, bu jarimalar o'rinli. Videoni maksimal tarqating, boshqa haydovchilar ham shu kabi jarimalarga tushib qolishmasin.